Assalomu alaykum. Agar siz biznesmen bo'lsangiz, biz sizni tabriklaymiz. Siz doim muammo, doim problemalarni ichidasiz. Biznesmenni har kuni muammosi bor, har kuni masalasi yechilish kerak bo'lgan masalasi bor. Qanchalik biznesimiz kattalashsa, shunchalik muammolarimiz ham ko'payadi. O'shaning uchun siz biznes qilib qo'ydingiz. Ya'ni biznes qilganimizdan keyin muammomiz kamayadi deb o'ylash umuman xato bo'ladi, chunki har kuni bizda yangi muammolar kelib chiqaveradi. Yana bitta narsa, bizda shunaqa narsa borki, qachonki bizga muammolar kelsa, qanaqadir masalalar kelsa, biz doim fikrlashni boshlaymiz. Voy, nimaga bu masala men bilan bo'ldi? Doim har doim men bilan mana shunday holatlar chiqadi. Nimaga aynan men bo'ldim? Nimaga boshqasi emas degan savollar beramiz, qiynaymiz o'zimizni. Qanchalik bunaqa qiynasa, shunchalik bizga bu nizolarga, muammolarimiz yechishga emas, muammolarimiz chuqurlashishga olib keladi. O'shaning uchun biz nima qilishimiz kerak? Biz har doim bu kelayotgan masalalarga, har xil mayda-chuyda problemalarga pozitiv, ya'ni yechishi tezroq ko'nikishni boshlashimiz kerak. Xursandchilik bilan kutib olishimiz kerak bu muammolarni. Qachonki biz har kuni kelayotgan muammolarni xursandchilik bilan kutib olib, xursandchilik bilan yechishi ko'nikmasa, biz biznesmen bo'la olmaymiz. Biz bu masalalarni yaxshi ko'rishimiz kerak. Har kuni bo'layotgan narsalarni, muammolarni yaxshi ko'rib, sevib qolib, harakat qilib, bularni to'g'irlashga harakat qilmasa, biz yaxshi biznesmen bo'la olmaymiz, yaxshilikka erisha olmaymiz. O'shaning uchun hammaga kelayotgan muammolarga, chunki bu kelayotgan muammolar muammo emas. Qachonki biz hayotdamiz, nafas olamiz, demak hamma muammolarni hal qilsak bo'ladi. O'shaning uchun hammaga bu mayda-chuyda hayotdagi muammolarga oson, yengil harakat bilan yechimini harakat qilib izlab, yechimini yechishga harakat qilib qolamiz. Assalomu alaykum.